Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, YouTube kuzatuvchilari. Sizlarga konteynerda o'sha hozir ko'p telefon bo'lib turibdi, shu materialdan so'rashyapti. Konteynerda xorisidan mana regl hisobida qilingan qo'shxorimizni ko'rsatyapman, akalar. Qo'shxorimiz hozir mana 6 ga 6 konteynerda o'zini profili, qalinligi 3 7, har xil chiqadi ham, to'ri ham chiqadi, qalini ham bor, har xil chiqadi. Konteynerni o'zini mana bu 50 santi deb ataladi, konteyner швеллер i bu ham. Bu o'sha qalin listini tagida bo'ladigan 1 metrlar chiqadigan material, bu ham anchagina qalin, baquvvat narsa. Endi bunimizni hozir konteynerda o'zini materialdan bo'ldi hammasi. Bundan berigacha 38lik firma to'qilgan yakkalik holatida. Keyin buni mana 35 santimetrga qo'shib berganmiz. Bu yerdan bu yergacha 35 santimetr qilingan. Hozir mana ko'rsataman yakkalik holatida buni bittasini o'zi, ya'ni buni o'zi hozirgi kunda 190 ming so'mga tayyor bo'ladi. Endi buni qo'shib firma qilib beradigan bo'lsak, regel qilib beradigan bo'lsak, 380 ming so'mga aylanadi. Mana shu yerdacha adashib qolyapmiz. Ko'pchilik telefon qilib, mana shu qo'shxorni metrini 190 ming so'm deb aytibsizlar deb telefon qilishyapti. Ya'ni bu qo'shilgan holatida 380 ming, yakkalik holatida 190 ming so'mga chiqadi, akalar. Hozir bunimizni uzunligi 6 metr. 6 metrga tayyorlab berdik. Endi bu har 6 metrda ustuni bor joy uchun qilinyapti. Har bitta ustunni ustida bir-biriga ulanib ketadi. Keyin o'sha ustunlarning o'rtasida albatta firma turadi, bu tepasida. Firma uchun mo'ljallangan 20 metrli bezustun firmamiz bor. Uni ham video davomida ko'rsataman. O'sha firmalar o'rnashadi. Ustunliklarini tayyorlab berganmiz. Konteynerda video qilib qo'yganman. Lagasidan, ya'ni швеллер dan qilingan to'rttalik ustun. Bu ham endi uni ustiga xor sifatida ketadi, regel sifatida. Ustidan keyin o'sha firma ketadi, tortiladi. Buni hozir mana bu firmani ham ko'rsatay sizlarga. Bunimiz mana konteynerda o'zini o'sha materialdan, xuddi aytganimdek, крест qilingan holati. Akalar, mana shu bittani olib qo'ysak, ya'ni bu mana bu davom etadigan bo'lsa, shunda firmamiz oddiy firmaga aylanadi. 190 ming so'mga tayyor bo'ladi. Hozir qo'shxorida ko'rgan firmamiz, lekin bunisi двойной holatda X xori deyiladi. Endi bizni tilimizda o'sha X xori bo'ladigan bo'lsa, 220 ming so'm, 215 ming so'm. Endi buni narxi nimada o'zgaradi, akalar, e'tibor beramiz. Mana bu mana shu yerida choki bo'lsa, o'zgaradi narxi, choki. Ya'ni hozir bu 6 metrli firmamizda chok mana shu yerda chok bor, mana deylik, chok. Shuni hisobiga narxi 190 ming so'm. 6 metr, 7,5 metr, shunaqa 7 metrlarda bo'lsa, biroz butun bo'ladigan bo'lsa, biroz qimmatroq. Choki bor bo'lsa, ancha arzonlab ketadi. Ya'ni 20 ming, 30 ming metridan arzonlaydi. Sababi shu mana shu bitta chokni o'zi hisobiga. Chunki bu 6 metr hozir bo'lyapti. Mana bu materialimiz 11 70 bo'ladi. Konteynerni o'zini 6 ga 6 profili 11 70. Shundan kesib olinadigan bo'lsa, 6 metr kesib olinadi va undan qolgan material mana bu davomi qoladi. Davomiga ozgina ulasa, o'zi 12 metrni ikkiga bo'lsa, 6 metr bo'ladi. Shu davomiga ozgina 30 santi mana ulab qo'yilyapti. Shunda materialdan hech qanday подход chiqmaydi, ya'ni ortib qolmaydi. Shuni hisobiga bitta chok arzonroq ketadi, akalar. 7,5 metrlarda butun qiladigan bo'lsa, ikkita qolib ketadi ko'proq. Shuni keyin uni firmaga qo'shib chiqarib yuborish uchun arzonroq, chokiga qarab arzonlab ketadi. Bu X xorimizga qaytadigan bo'lsak, birodarlar, X xorimiz 220 ming so'm. Agar choki, bitta choki bo'lsa, 180 ming, 90 ming, chokiga qarab kamayib ketaveradi narxi, akalar. Asosan lekin butun bo'ladi X xorlarimiz. Mana shu yerga e'tibor berib qo'yasizlar. Inshaalloh video manfaatli bo'lgan bo'lsa, layk, подписка qilib qo'ysizlar kanalni qo'llab. Keyingi videomiz, Xudo xohlasa, mana shu qo'shqorimizda ustiga tushadigan konteynerni profildan bo'lgan firmamizni ko'rsataman. Bu firmamiz 20 metrga bezustun bo'ladi inshaalloh. Hammalaringga rahmat. Obuna bo'lib qo'yasizlar.